بسم الله الرحمن الرحيم سوال حاجلر حقده ايكن بز يرتلرده بر عرف عادتلر بار بر انسان حاجه بار كيسا شنن كيين حاجه بار بقلاد يوكي حاجه انا بقلاد اصلا بو بز نوفلرده كن ايماس بو بو حتى كي عرب لرده چه ده هم بار حاجه بو حاجه انا ده اشتك يعني بر حاجه بار كيين ايكن بر انسان ده و بو قدم دن بار شو بگون کیچه چکن گپ مس یوزلاب یلردن بیره من شو معنا انسان لرده چی ده ارف بوب کلی یپته و بو معنا اصل ده مطلقا شریعت تور کی میگن نه فقط تور کی میگن فقط اینکه خوشمشه روش ده انسان گناهکار هم بوله ایدگن واقعا عبادتن حبت قلب باطل قواره ایدگن مسئله بو چونکی bir inson bir ibodatni qilsa Alloh subhanahu va taolo unga buyurgan uchun qiladi. Bizni kofirlardan farqimiz shu. Kofirlar ham yaxshiliklar qilyotibdi. Masalan, kofirlar ham kelib islomiy tarixiy obidalarni ziyorat qilib ketishi mumkin. Kofirlar ham kelib o'tirib ba'zi ibodatlarni musulmonlarga o'xshab qilib ketayotgan bo'lishligi ham mumkin. Va hattoki kofirlar ham qilgan hamma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelishlaridan oldin va hattoki Makka fath qilinganiga qadar gala kofirlar Ka'bani obod qilib ibodat qilgan. Bu ishlar bilan faxrlanishgan. Biz Ka'bani obod qiluvchilarmiz, biz shunaqangi Ka'bada ibodat qiluvchilarmiz deb. Alloh subhanahu va taolo ularga rad qilib oyat tushirdi. Bir pul bu qilgan ishlaring dedi. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيله سيزلر حاجلر دي صغارة مسجد الحرام نه كعبان آباد قلش لك نه الله كي إيمان كيلترب آخرت كي إيمان كيلترب الله يولي ده الله نه كلمة سنة آلي قلش چون يرغن إنسان لر چون وشلر كي برابر دويلة إسلر مدين يعني ديمك بزده فرقلب تريدين نرسه Ka'ba emas. Bizda sharaf berib turadigan narsa Ka'bani obod qilishlik emas, hojilarni sug'orish ham emas. Bu Allohga va oxirat kuniga iymon keltirib va Allohning kalimasini oliy qilish yo'lida har narsaga tayyor bo'lib kelsa jang ham qilish. Mana shu bizda Alloh huzurida ham, dunyo huzurida ham bizga obro' beradigan narsa. Mana shu bizni ya'ni dunyo oxiratda boshqalardan afzal qiladigan narsa. Bular ikkalasi hech qachon barobar bo'lmaydi. Inson hech qachon Alloh huzuridagi deb qilgan ishini dunyoda uni nomlanishini xohlamasligi kerak. Alloh taolo o'zini bandalar haqida oyatda aytadi. Haqiqiy Allohning bandalari kim? Payg'ambarlar sifatida buni aytgan yoki boshqa avliyolar sifatida ham. La nuridu minkum jazaa'a wa la shukura. Biz sizlarga bu qilgan ishlarimizdan mukofot talab qilayotganimiz, shukrona talab qilayotganimiz yo'q. Meni paloncha deb nomla va meni paloncha deb hurmat qil degan nomni istayotganimiz yo'q. Hoji bo'lib ham hoji bu hoji una degan nomni istayotganimiz yo'q biz. Nima uchun qilamiz hajni? Inna la nuridu minkum jazaa'a wa la shukura inna nakhafu min robbina yawman abusan qamtarira. Biz robbimizdan qo'rqamiz. Biz robbimizdan qiyomat kunidan qo'rqamiz. Mana shu uchun qilyapmiz. O qiyomat kunida biz qo'rqqanimiz hech qachon bizni dunyomizda obro' berish bermasligi bizga bir pul bo'lish kerak. Modamiki qiyomatdan qo'rqib qilgan bo'lsak agar. Dunyoda biz obro' topishlik uchun qilganligimizda alomati biz o'sha nomni istab qolishimiz bo'ladi. Va o'sha nom gapirilganda rozi bo'lib inson ko'kragini kerib o'tirishligi bo'ladi. Ajib bir insonlardaki bir inson islomdagi shiar to'g'ri mana. Haj. Shuni qilib kelsa, islomning 5 ta ruknini bittasi bu mana. Shu endi hoji bo'lib, hoji uni o'qib qoladi. Savol tug'iladi. Inson nimaga namoz o'qib yuradi mana bir kunda 5 mahal? Asli ma'lum, namoz hajdan-da buyuk. Ehtimol kerak bo'lsa o'sha hoji bo'lib, hoji unalar ko'plari namoz ham o'qimasligi mumkin. Aslida islomda benamoz kofir bo'ladi. Lekin insonlar qiziqki, islomdagi bitta rukunni bajarib kelganligi uchun hoji va hoji una deb u ehtiromga erishadida. Lekin nimaga shu inson masalan bir kunda 5 mahal namoz o'qiganda namoz islomning 2-rukni, haj u 5-si.
namoz hammaga vojib, erkak yo ayol, kasal yo sog' hammaga. A haj esa hammaga vojib emas. Vallahi alannasi hajjul bayt man istata' ilayhi sabila. Alloh aytki, haj qilish uniga yo'liga qodir bo'lganlarga vojib dedi. Demak, hajni ya'ni martabasi pastroq aslida. Hayoki namoz o'qish bir kunda 5 mahal vojib. Haj qilish esa umrda 1 marta vojib. Farz ya'ni. Nimaga endi biz umrda 1 marta farz bo'lgan va hamma ham borishligi shart bo'lmagan bitta ibodatda olib o'shani qilgan insonni hoji va hoji unad nomlashimiz kerak. Bir kunda 5 mahal namoz o'qigan odam nimaga namoz bo'ladi deb nomlamaydi hech kim? Namoz unad deb. Bu qanaqangi bitay-bitayning gapligi shundan ham ma'lumdir, bir aqlan olib qarasak ham. Modomiki sen Allohning ibodatini qilib qo'yganligingdan g'ururlansang, faxrlansang, shu bilan sharafga ega bo'lib qoldim deb o'ylasang, mana islomdagi eng katta amal la ilaha illalloh Muhammad rasulullohdan keyingi turadigan namoz. Unda nomlab namoz bo'ladi yana. Namoz unadi. Hammaga kulgi bo'lasan. Shuningdek bu hajam xuddi shunaqa. Hayoki mana namozdan qo'yaylik men. La ilaha Muhammad rasululloh islomning eng birinchi sharti. Bu mutlaqo odam o'zi musulmon bo'lmaydi. Nimaga endi odam kalima keltirsa, o'shani kalima bo'ladi deb nomlamaydi. Kalima ona deb nomlamaydi. Ammo bitayin ishligi shundan ma'lum. Bir odam zakot berish kerak mana islomga kirgandan keyin. Qodir bo'lsa. Nimaga hech kim uni zakot bo'ladi deb nomlamaydi? Kulgulik bu gaplar, lekin aqlan olib qaraganda, buni aqlga solib ko'rsak, shu hojibo deish ham xuddi shunaqa kulgulik bo'lib chiqadi. Insonlar faqat o'rganib qolgan bu nomga. Zakot bo'ladi degan gap bo'lish kerak, bu odam zakot bersa. Zakot ona degan gap bo'lish kerak. Ana bu gaplar insonlarda, ya'ni Alloh subhanahu taolo oyatda aytgandek, shayton shunaqa qilib insonlarda dunyo oxiratini harob qiladi. In hiya illa asma'un samaytumuha antum va aba'ukum ma anzalallohu biha min sulton. Payg'ambarlar o'zlarini yurtiga payg'ambar bo'lib kelganda aytadigan gaplari ana shu bo'lgan, birinchi gaplari. Bu nomlar hammasi sizlar ota-bobolaring nomlab olgan nomlar xolos bu. Hech kim emaslar sizlar aslida. Sizlar va ota-bobolaring nomlab olgan nomlar. Payg'ambarlar shunaqa degan mana Qur'onda kelyapti bu oyat. Qavmga kelib shunaqa degan. Man anzalallohu biha min sulton. Alloh bu nomlar haqida biror hujjat dalil tushirmagan. Va u payg'ambarlar o'zlarining qavmiga kelganda, yurtiga kelganda ular sig'inayotgan narsalarga shunaqa degan. A bizda yurtlarda insonlar hozir yog'ochga, toshga sig'inmasa, mana shunaqangi nomlarga sig'inayapti. Dalil ushinga sig'inayotganligini o'sha ishni qiladi, hoji bo'ladi degan gap uchun. Makkadagi mushriklar ham haj qilardi o'sha oldida turgan but sanam uchun. Nima bo'lsa ham Alloh uchun bo'lmadimi? O'sha ishni insonlar Allohdan boshqa uchun qildim, o'shanga sig'inayapti degani. Ular ana shunday nomga sig'inayapti. Hoji bo'ladi degan nomga, hoji ona degan nomga sig'inayapti. Bu xatar bu, shirk bu. Alloh subhanahu taolo rasul hadisda aytganlaridek hadis qudsiy bu aslida. Alloh subhanahu taolo aytadiki, ana aghna shurakai ani shirk. Men bunaqangi sherikchilikdan eng behojatiman. Kerak emas menga bunaqa sherikchilik qilingan ibodat. Man amila amalan ashraka fihi ma'a ghayri taraktuhu va shirkahu. Kim bir amalni qilsa-da, o'sha amalda men bilan boshqa narsani shirk qilsa, xoh o'zini sharafimi mana bu hozirgi masaladagidek yoki boshqa bir narsami nimani bo'lsa ham shirik qilsa uni ham qilgan shirigini ham ibodat hammasini yig'ishtirib qo'yaman, tark qilib qo'yaman deydi. Allohga kerak emas aralash ibodat. Nafsni ham nasibasi bo'lgan, Allohni ham nasibasi bo'lgan unaqangi ibodat Allohga kerak emas. U ibodatni Makkadagi mushriklar ham qilgan. Alloh taolo ularni qilgan qurbonligida aytadi mana. Ular qurbonlik qiladi, qanaqa qiladi? Hada lillahi bizamihim. Aytishadiki o'z da'volarchi mana bu Alloh uchun va hada li shurakaina deyishadi. Mana bu Alloh uchun, mana bu bizni sheriklarimiz uchun, ya'ni haligi qo'shimcha Allohga qo'shib sig'ingan olahalarimiz uchun deyishadi. Alloh subhanahu taolo ularni bu ahmoqligini Qur'onda ma'lumot qilgan. Da'volarchi deb zikr qilyapti. Ta'na bu ya'ni. Bu odamlar ham qiladigan ishda shunga o'xshab qoladi. Da'volarchi Alloh uchun haj qilyapman, lekin u Alloh uchun bo'ladigan bo'lsa nimaga biz dunyoda nom olishimiz kerak? Dunyoda nom olish insonning amali habata bo'lganligini bildiradi. Dalil bunga Alloh subhanahu va taolo qiyomatda aytadi: "Man kana ya'budu shay'an falyatba'hu." Kim nimaga sig'ingan bo'lsa, o'shanga ergashsin, borsin ana. Kim nimaga sig'ingan bo'lsa, borib o'shandan so'rasin qilgan amalini, ajrini deydi. Ana bu odam keyin kimdan so'raydi? Butun xalqdan so'raydimi? Men hoji edim dunyoda, nimaga meni tashlab ketdinglar deb. Kimdan so'raydi?
Yani okunduğu insan Allah subhanahu teala ayetken de ki yevme yefirul mer'u min ahi, kişi biraderden, otası onasından koçadı. Halkta oladı mı hacılığının acrını kiyin. Bu havada saçta geb bu. İnsan kıyken işini. Bu insanlar da cahillikten kip çıkar elbette. İnsan Allah teala'ya ibadet kıyken de ihlaslı durgen iş gerek. Kigin bu şunçaki kımagen Allah degen iş hammaz. İnsanı cehennemi buluşken sahip çubuk işi mümkün. Allah teala bunu bana kıyamette bizge kanaka buluşken kursibib koydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alkalik. Resulullah hadiste ettiler. Evvelu men tusa'aru bihimun nar selefe. Birinci bulup cehennem kızdırılıyken kişiler üç taife kişi dediler. Üç taife adam var. Birinci bulup cehennem ucalar bile kızdırılıyken. Birincisi raculun qatala fi sabilillah liyuqal innehu şuca'. Bir adam Allah yolunda cenk igen. Bu İslam'daki en büyük ibadet. Adam şereflen mahsubusu aslında şu bile şereflenerdi. O insan Allah yolunda cenk igen. Raculun qatala uzca yani fi sabilillah. Uzca Allah yolunda cenk ile etmende olayken. Lekin qatala liyuqal innehu şuca'. Halik insan şücaatli insan iken. Her gün insan bakuvat insan iken degen gap için uruşken lekin. Allah öyle de bugün sefte turgen bulsa ham lekin onu niyeti uşa bugün. Her gün insan ya alıp gelip Allah huzuru da neme amel kigen sen deyilad. Her gün adam yeterdi ki ya Rabbi ya Allah men sen yuvinde can kılıp ben kere olsa canımı verdim deydi. Allah Teala onge karab etedi kezeb de. Bana bu bir cahide menşide tohtaylik. Allah'ın aldığı varı o adam eti yaptı ki senin yolunda men cenk igen ben ey Rabbim de yaptı. Yani bu adam Allah'ın aldığı varıp o şehirde turgünce demek şuna kadar bir yurtta uzunca. Uzunca Allah yolda cenk ile yapmende bir yurtta. Aslında o tamam bu bugün işleri. İnsan şuna agak bu şey. Uzun silmezlik yiyen mümkün bana. Allah'ın aldığı varıp Allah'ın aldığı turgünce kadar uzunca men yakşı. Men yakşı yine iş kıldım men. Men yuttum men. Hakikatte Allah huzurunda ne kadar yürüştüm ben de bir yürüşlüğü mümkün. Lekin aslında amel habete bugün. Bana bu adamın bazı Allah'ta olduğu türlü demiş ki sen ise hacı bugün ama ben şahit bugün ben deyip. Allah'ta olduğu dedik yalgan etirsen. İnneke qatelte liyukal ve kad qil. Sen cengi kigen bu sen hani şu cengi kıl dediğin gap gapirleşi için cengi kigen sen yu gap gapirleşi oldu deydi. Yani sen cezayın, sen mükafatını kabul edin sen. Dip ki gen halegen yüzü bulan sudurlar cehennemge atılad digen. Ne için cehennemge atılad? Bu adam şahit ki bu adam. Çünkü amelde Allah'tan başkanı istegen. Allah ki şuna kenge her kana kenge amel kısa bul demez. Uzu ki halis buluş gerek. Bu mesela başka bala buladı, cehennemi buladı. Allah subhanahu wa ayette etken edek. Yahsabuna ennehum yuhsinuna sun'a. Ular o'zlari yaxshilik qilib mendi o'ylaydilar, dunyo oxiratda xor bo'lgan aslidirlar. Ular o'zlariga ziyon qilganlar aslida. Ikkinchisi, bu odamni olib kelinadi. Bu odam dunyoda qori bo'lib o'tgan, hofiz Qur'on bo'lib o'tgan, olim bo'lib o'tgan. Mana bizdagi baxshilar bor deydi. Va domlalar o'zlaricha davrlarda turlarda o'tirib olib o'qisa Qur'on o'qib yoki boshqani ham qilolmay, Qur'onni ham qilolmay insonlarga quruq nom bilan insonlarga ustun bo'lguncha men yaxshi odamman, ilm o'rganyapman mana, ilm tarqatyapman deb yurgan. Lekin holini qanaqaligini Alloh taolaga borib bilyapti. Yolg'on aytibsan deydi. Sen qori deyilish uchun o'rgangansan deydi. Ana shunaqangi nom aytildi senga. Ajringni olib olding deydi. Keyin uni ham jahannamga olib tashlanadi. Lekin şular hani şu mansabını suistimal qilganligi uchun Alloh ular jahannamga uloqtiryapti. Uchinchi bir toifa inson borki yuqoridagi ikki dinni qoyim qilib turuvchi shahidlar va olimlarni ta'minotchi bo'lgan insonlar bo'ladi. Shahid va olimlik, ya'ni Alloh yo'lida jang qilish va shu gap gapirilish uchun qilding deydi. Ana shu sahih ekan degan nom uchun qilding deydi. Haqiqatda mana bu nom aytildi ham senga deydi. Haqiqatda mana bu nom aytildi ham senga deydi. Va ana uni ham olib jahannamga otiladi. Mana bular islomni obod qilish uchun 3 ta eng kerak bo'lgan insonlar. Shu nom ostida insonlar nimani yeyish? Bu qiliq
o'tgan ummatlardan bo'lgan. Ya'ni inson shu nomi bilan pul topishligi, nomi bilan obro' topishligi. Mana o'tgan ummatlarda yahudlar va nasroniylarda rohiblari va olimlari bo'lgan. Ahbar va ruhban deyiladi ularni. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu inna kathiran minal ahbari var ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil va yasudduna an sabilillah." والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. إيمان كيلتريغانلار بالقويلار ديدي. يعني بو مؤمن من ديغانلار بو امته هم اوشا ايش تكرارلانماسليك үчүн بالقويلار. Sizlardan oldin ham ikkita millat bor edi. Yahudlar va Nasroniylar degan. Ana o'shalar inna kasiran ularning ko'pchiligi deydi yana. Tekda uchrab qolgan nodir surat emas bu. Ko'pchiligi shu ogohlantiruvga qaramasdan hozirgi kunda mana iymon keltirganman deganlarning ko'pchiligi mana shu botqoqqa botgan yana. Alloh taolo aytadiki, o'sha yahud nasroniylarning olim rohiblari, oddiy xalq emas, oddiy xalq qo'yalik biz, ular hozir olim rohiblarini aytayapti. Biz ham xuddi shunday musulmonman degan oddiy xalqda aytayotganimiz yo'q. Musulmon insonlar ichidagi olim va ulamo, domlalar yoki shunaqangi hariga otinchi xotinlar yoki hoji bo'laman, hoji onaman deb odamlarni molini yiyotgan insonlar ana shular haqida gapirlayapti. Odamlarni ichida o'zlarini bir boshqacha insonman, men kattaroq bir martabadagi insonman deb o'ylaydigan insonlar haqida. Ko'pchiligi o'shalarni odamlarni molini nohaq yo'l bilan yeydilar deydi. Allohning yo'lidan to'sadilar ular yana deydi. Qanday Allohning yo'lidan to'sadi? Allohning yo'lidan to'sishligi shuki, hech vaqoni bilmay odamlarga shunaqa bosh bo'lib oladida, odamlarni adashtirib yuradi. Odamlar o'rtasida fitna qilib, odamlarga kelgan haq kelganda haqni ko'rmaydi. Ko'rshapalakka o'xshab qolgan ular. Qorong'i bo'lsagina xursand, nur kelib qolsa yoqmaydi. Hidoyat nuri kelsa yoqmaydi, ko'rshapalak bo'lib qolgan ular. Ana shunga o'shalar sababchi bo'ladi. Alloh taolodan to'sgan o'shalar. Vaysuduna an sabilillah. Alloh taolo aytadiki, shunaqa qilib tilla kumushni bosib yotganlarga alamlik azobni bashoratini bering deydi. Shunaqa qilib mol topayotganlarga alamlik azobni bashoratini bering. Oyat bu. Azob shunaqa bo'ladiki, qilgan ishiga muvofiq ravishda. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam. Qiyomat kunida hali jahannam olovidan ish topgan mollar qizdiriladi. U zamonlarda insonlar ya'ni faqat tilla kumushni pul birligi qilib ishlatilgan, shuning uchun Qur'onda hozir tilla kumush zikr qilinyapti. Boshqa pullar ham aslida shu hukmda ularni qizdirib ulardi o'zlarini shu bilan. Yakson qilib yanchilinadi, xorlanadi. هذا ما كنتم لانفسكم ما نشو sizlarning g'ib yurgan xazinalaring deyiladi. Fazuqu ma kuntum taknizun. Ana shu xazinalaringni alamini totinglar deyiladi. Bu oyatning tafsirida sahobalardan kelgan endi masalan savol tug'iladi. Sahobalar o'shanga javob bergan mana. Bir inson shu darajada bosib yotgan bu tilla kumushni xazina qilib haligi badaniga tilla kumushlarini terib chiqsa ham sig'maydi. Tonda-tonda tilla kumushlarni bosib yotgan. Bu odam qanday jazolanadi butun muncha tilla kumushi bilan desa aytganki, haligini jasadi kattaratirib kofirdi yoki o'shanaqangi ishni qilgan mana shu odamlardi. Jasadi shunday kattaratiriladiki, haligi tilla tanga, kumush tangalar unga yonma-yon qilib bosib chiqilinadi. Ustimas bo'lmaydi birortasi deydi. Ya'ni shu darajada katta qilinadi jasadi. Azob qattiqroq bo'lsa unga deb. Mana bu odamlarni molini mana shunaqangi yeydigan insonlarga jazosi. Iymoni bo'lsa Qur'onda aytilgan gap bu. Inson ya'ni oxirat sharafi bilan dunyo sharafini ko'zlashligi nafaqat ibodat habata qiladi, balki mana insonni jahannamiy bo'lishiga ham sababchi bo'ladi. Mana bu ma'nolarni yaxshi tushunib olish kerak. Inson shariatda kelgan ba'zi ijozatlarni olib, havoi nafsiga bo'ysundira olmasligi kerak. Ya'ni to'g'ri insonlarga ruqiya o'qib, dam solib o'shani evaziga haq olish ijozat berilgan. Lekin bu shar'iy ruqya bu. Uni ham inson kasb qilmaydi. Masalan, odamlar ichida bir shunaqangi dam o'vchi degan bir ruqyachi kasblik odam bo'lmaydi. Inson o'qib qo'yadi, vaqtini ajratgan uchun insonlar keyin unga nimadir beradi. U uni tijorati, kasbi bo'lib qolmaydi u. Xuddi shunday Qur'on ta'limiga ham. Qur'on ta'limiga inson haq oladi. Lekin uni kasb qilmaydi. Shu
shuni orqasidan tirichiligi o'tadi, shuni orqasidan kuni o'tadi. Insonlar nimadir beradi, oladi. U savdolashib kasb qilmaydi. Nomi shunaqa bo'lib. Va boshqa shar'iy masalalarga ham agar haq olishga ijozat berilgan bo'lsa, xuddi shunday. Inson uni kasb qilmaydi. Masalan, oddiy hijomatchilik deyam. Payg'ambarimiz qaytarganlar insonni orqasidan pul topishdan. Lekin bersa oladi. Va bunaqangi inson agar noshar'iy narsalar bilan endi baxshi bo'lib yurgan bo'lsa, bu narsa mutlaqo haq olishga arzimaydigan insonlarning molini yuqorida aytilgandek botil yo'l bilan yeydigan yahudiy nasroniylar olimlarga o'xshagan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam it puliga teng deganlar buni hadisda. Nahan nabiy sallam an samanil kalbi va hayvonil kahini. Payg'ambarimiz it pulidan qaytardilar va polbinni mana shu baxshilikni pulidan qaytardilar degan. Ya'ni it puli shu it sotib kun ko'radi. Ma'lum bu odamning kimligi. Ya'ni it boqib o'rib o'zi ham itga aylanib ketadi. Mana shunaqa it sotib yoki itni boshqa qilib olib sotib, o'sha orqasidan pul ko'rishdan qaytardilar. Va xuddi shuningdek, mana shunaqa baxshilik ortidan pul olishdan ham qaytardilar degan. Uni o'zi qilish ham chunki mutlaqo harom ishlar. Itni boqish ham va uni yuqoridagi polbinligini qilishligi ham. Bu og'ir hukm ya'ni. Eng jirkanch ishlar bular. Masalan, bunaqa narsalar ortidan pul topishlikni rizq manbasi deb o'ylamasin. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va fis samai rizqukum." Rizqlaring samoda deydi, Alloh huzurida. U Allohni rozi qilish bilangina olinadi. Allohga osiy bo'lib uni huzuridagi narsaga erishilmaydi. Allohga itoat qilib erishilinadi. Inson bu bilan rizq topadigan bo'lsa, rizq topayapman deb o'ylamasin. Alloh tomonidan uqubat bo'lishi mumkin. Alloh taolo kofirlarga ham beradi uni. Oyat aytgandek, "Faratu'jibka amwaluhum va auladuhum." Ularning mol dunyolari yu bola chaqalari seni aldab qo'ymasin deydi. Ya'ni Alloh berayotgani, demak rozi ekan degani emas. Innama yuridullohu liyu'adzibahum bih. Alloh u bilan ularni azoblashni istaydi deydi. Yuqorida aytilgandek, dunyo oxiratda azobi qattiqroq bo'lish uchun shunaqa qilib qo'yadi. Allohu alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم